Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube'imiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun bahor sezoni uchun suv nasos kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda ko'chatlar ekish boshlanyapti. Sizlar uchun juda ham oson va sifatli narsalar olib kelib qo'yganmiz. Mana shunday бур насадка larimiz kelgan va бур larimizni o'zi kelgan. Ko'rishinglar mumkin. Narxi va sifatlari har xil bo'lib gaplashib o'tib ketamiz. O'rtoqlar, videomiz qiziq bo'lsa, video oxirigacha ko'rib turinglar. Narxlari qiziq bo'lsa, albatta. O'rtoqlar, bu насадка larimizni sifatlariga qarashinglar mumkin. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham zo'r firma bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, birinchi o'rinda eng kichkina насадка miz va бур imizga kelib turadigan bo'lsak, biron firmamiz bo'ladi. 44 Gezaposhин bo'ladi. Narxi arzon, sifati zo'r. Narxiga kelib turadigan bo'lsak, akalar, atiga 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. 3 ta насадка si bilan. 100 lik, 200 talik va 300 talik bo'ladi. Va bundan tashqari kattaroq Gezaposhин xohlayapti turgan aka ukalarimiz uchun mana shunday biron firmamiz bo'ladi. Juda ham narxi arzon bo'ladi. Atiga 200 ming so'm разница qiladi xolos. Atiga 1 million 400 ming so'm. Bunda ham 3 ta насадка, lekin bunda оборот lari, mana bu yerdagi ichidagi запчасть lari juda ham qimmatbaho, zo'r narsa bo'ladi, o'rtoqlar. Va toza original firma qidiryapti turgan akalarimiz uchun mana shunday Bioti firmamizga tegishli bo'ladi, o'rtoqlar. Гильза-поршень ga kelyapti turadigan bo'lsa, 58 гильза-поршень bo'ladi. Bunda ham насадка lari 3 xil bo'ladi va mana bu насадка si, mana uchidagi насадка sini bitta ko'rib o'tamiz. Алмазной bo'ladi. Narxi 1 million 600 ming so'm qilib beramiz shu насадка si bilan. Xo'p, o'rtoqlar, buni ishlash holatini bitta ko'rib o'tib ketamiz video davomida. O'rtoqlar, aksiyamiz davom etadi. Sezon ichi faqat 2 million so'mdan boshlanadi. Mana shunday ременный dori apparatimiz 30 lik bo'ladi, pompasi va 76 ni motori bo'ladi, 7 tali ot kuchli. Ko'ryapsizlar, Sanyo firmamiz tegishli, juda ham sifati zo'r, lekin narxi arzon. Nimaga? Biz o'zimiz olib kirganligimiz uchun. Va bundan tashqari 76 nasoslarimiz bor. Baykel firmamiz va Alfa Grand firmamizga tegishli. Hozircha bunimiz ham gazga ham benzinga ham ishlaydi va bunimiz benzinni o'ziga ishlaydi. Bularimiz narxi atiga 950 ming so'mdan boshlanadi. Bemalol xarid qilib qolishga ulgurib olinglar, akalar. Va bundan tashqari mana shunday ременный dori apparatlarimiz ham bor. Asaman hamda Rusmash firmamiz tegishli. Bular ham narxi juda ham arzon chiqadi. Yani bularni bitta ishlash holatlarini video davomida qo'yib o'tib ketamiz, birma-bir ko'rib o'tasizlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Bahriddin bo'ldi. Gidros 6 do'konga bemalol tashrif buyuraverasizlar, akalar.